Bugun Buxoro viloyati hududidagi Gazli shossesida qanchalik ko'p targ'ibot tadbirlari amalga oshirilayotgan bo'lishiga qaramay, afsuski yo'l transport hodisalari sodir etilishi davom etmoqda. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida barcha zaruriy choralar ko'rilmoqda. Ammo shunga qaramay, kuni kecha ushbu yo'lning 343-kilometrida yana bir ko'ngilsiz holat qayd etildi. Xorazm viloyatidan yo'lga chiqqan Spark avtomashinasi tezlikni oshirib quvib o'tish qoidasi buzishi natijasida o'zidan oldinda harakatlanib borayotgan Nexia rusumli transport vositasiga borib urilishi natijasida yo'l transport hodisasi yuz berib, Nexia avtomashinasida bo'lgan bir nafar fuqaro og'ir tan jarohati olib kasalxonaga yotqizildi. Mazkur hodisa mutasaddilar ishtirokida muhokama qilinib, kelgusida bu kabi holatlarni takrorlamaslik choralari ko'rildi. Xususan magistral yo'llarda avtohalokatlarning katta miqdori haydovchining mashinada uxlab qolishi tufayli ro'y berishi, charchoq sezgan avtomashina egalari ko'p larda dam olishga qunt qilmayotgani inobatga olinib, uzoq masofaga qatnovchi haydovchilarning hushyorligini oshirish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilib kelmoqda. Bu say harakatlar haydovchilarni bir qarashda sergaklikka chorlashi shubhasiz. Qolaversa, yo'l bo'ylab o'rnatib chiqilgan targ'ibot bannerlari ham ta'sirchanlik ruhini yanada oshirishga xizmat qilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.